Birinchi savolga qaraymiz. Strontsiy OHX P2 oidda Y'ning bitta molekulasi tarkibida qancha atom kiradi? Ana endi bu noma'lum degani topib bo'lmaydi degani emas. Biz bilamiz kislota qoldig'i necha valentligini. Chunki sababi nechta vodorod yo'qotganligini bilamiz. Bu pirofosfat kislotaning qoldig'i hisoblanadi, ya'ni H4 P2 oidining qoldig'i P2 oid. 4 minus. Bu degan 4 ta vodorodni yo'qotgan, shuning uchun 4 valentli bo'ladi. Strontsiy OH. Strontsiy OH bu strontsiy OH2 dan bitta OH chiqib ketgan holati. Strontsiy OH plus holati. Ya'ni buni valentligi bitta OH yo'qotganligi uchun 1 valentli bo'ladi. Buni 4 ni bunga kelib tushadi, buni 1 ni bunga kelib tushadi, 1 yozilmaydi va mana shu holatda qoladi. Mana shuning bitta molekulasi tarkibida qancha atom kiradi topib olishimiz kerak. Demak, mana buni tarkibida 3 atom bor. Jami 4 ga ko'paytiradigan bo'lsam 3 kari 4 12. P2 oidida 2 7 9 12 ga 9 qo'shadigan bo'lsam 21. Jami bitta molekulan tarkibida 21 ta atom bor. Demak, to'g'ri javob B javob bo'ladi.